geç ol. Mayra, ama pürlerim hon. Fakat benim ölürüm iltimas senden. İltimas senden. Hala sen köyüm yiyen üç kızı veremez senden. Çok bana bir iltimas senden. İltimas. Dur şahda. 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 Ekspertler yetip geldi mi? Haber alayımca. Farida Ruziyeva, 55 yaşta. Tanasının türlü kısımlarına ağır jarohat yetkazılgan. Bana bu izlerden korunup durdu ki, boyun kısmına ham yaxshigina zarb bo'lgan. Nazarımda bir orta o'tkir jism yoki bo'lmasam bolta bo'lish kerak. Jinoyat haqida kim haber verdi? Marhumaning 11 yoshli nabirasi Dilshoda. U qotilni ko'rganmi? Hozir bir narsa deyish qiyin, chunki bolakay juda qattiq qo'rqib ketgan. Uni ustiga gapira olmayapti. Shuning uchun u bilan hozir maxsus psixolog shug'ullanyapti. Yaxshi. Uyda ulardan tashqari kimdir yashaganmi? Faqat ikkisi. Bundan 6 yil avval marhumaning qizi o'z bolasini marhumaga tashlab Dubayga ketgan. Bundan tashqari onaxonni Mavlon Nazarov ismli o'g'li bo'lgan. U ichkilikka ruju qo'ygan. Shuning uchun uyga kam kelgan taqdirda ham u bu narsalarni o'g'irlab olib chiqib sotgan. Balki qotil o'g'ildir. Bo'lishi mumkin. Qo'shnilarning aytishiga qaraganda ona bolaning o'rtasida tez-tez kelishmovchiliklar bo'lib turgan. Onani pensiyasini zo'ravonlik bilan bir necha bor o'zlashtirgach, ona o'z o'g'lini uyga kirgizmay qo'ygan. Balkim shuning uchun ham onasidan qasd olgandir. Yaxshi. Uni tegishli tarzda qo'lga olib, tergovga jalb qiling. Xo'p boradim. Menga senga o'xshagan tekinxo'r kerak emas, tushundingmi? Yo'qol, ko'zimga ko'rinma, ket!
ket dedim. Bu meni ham uyim. Kerak bo'lsa o'zingiz keting. Ha? Uy. Uyni tushingda ko'rasan, tushundingmi? Shu bugun borib uyni Dinshodani nomiga xatlab beraman. Nima? Ha? Hali ona stozdan ketmagan go'dakka uyni o'tkazib bermoqchimisiz? Sendan ko'ra şu menge makul. Kasal bugünümde atrafımda girdi kapalayı bugün ha manacı Dilşah'da bulut. Sen ne makuldin ha? Burhan bir yeri çaydamla bildin mi ha? Kekin hor. Nema bol işten kattı nazar. Bu yine bir burça gineyem. Buraya verip koyduk yan kımak yok. Koklasam, hazır o köçe geldim ben. Kanı, tur yok ol bottan. Bakırma, gelip gelip küçüğün. Şu norasıydı ki yetti mi? Yukarı gözüm gökürüm mü? Çıkıp git uydan. Hiç kayırge gitmeyim ben. Ondan kore, bana bunu beri orayın otanasıge. Uzları karışsın. Bu yerde nongi şirik bulup oturaveradı mı? Ha? Non değilsen mi? Ha? Ya sen iki tekine non kurtarıp kegen misin? Ha? Tekin hor? Ha ölümlüğümge yıkkan pullarım gece içip adayı tamam kıldın ki. Ha kuda biledi. Ertege ölüm netip kosam. Ha ölüklerimi kanda kılıp gömerkinsen. Mığırlamasangiz şi. Siz avval ölün. Bir anı kiyenir oylap görəmiz. Ya tova. Öz anasıge yam ölüm tüleydi mi ha? Nankör öz anasıge ya. Ondan ko'ra sotishga nimadir bormi? Yo'q. Hech narsa yo'q. Hech narsa qolmagan. O'lib ketsak ham rozi edim. O'lib ketsak ham rozi edim. Qani, bu yoqqa kelchi. Kelmay to'g'a. Kelmay to'g'a. Kelma. Nima qilyapsan? Nima qilyapsan? Tegma dedim bu yoqqa. Tegma dedim. Ber bu yoqqa. Qiz bolaga tilla zirak taqishi nima kerak bor? Jimitagina bo'lsa. Ahım onası yuborgan ahır. Qaytarib bergan ahır der. Yok Endi bunga mazza qilib maishat qilamiz. Bot maishat qilarmish deki g'or. To'xta dedim. To'xta. To'xta dedim. Yo'limda. Cinayet kuralını qayerga yashirdingiz? Tushunmadim. Bu nima deganingiz? Onangiz Roziyeva va Faridani o'ldirgach qayerga bordingiz? Nimalar deyapsiz? Qanaqasiga men o'z onamni o'ldirishim mumkin? Bu savolning javobi bizga ham qiziq. Nega? Qanday? Qachon? Yo'q. Meni bu ishga aloqam yo'q. Aytingchi, sheriklaringiz ham bormi? Men hech kimni o'ldirmadim, o'ldirmadim. O'zingizni bosib olganingiz ma'qul. Nega tuhmat qilyapsiz? Buning uchun bizda yetarlicha asoslar bor. Nima asos? Marhuma bilan munosabatlaringiz yaxshi bo'lmagan. Qolaversa, uydan biz mana bu hujjatlarni topdik. Bu notarius orqali tasdiqlanmagan vasiyatnoma. Unga ko'ra, uy Dilshoda Hamidovaga qolish kerak bo'lgan. Nima? Bitta uy uchun o'z onamni o'ldirishim mumkinmi? Bir shisha spirtli ichimlik uchun onasini haqoratlab urgan odam bu kabi pastkashlikka ham borishi mumkin. Ha, bu haliga balki bu ishni Elyor qilgandir. Elyor deganingiz kim? Dilshoda, qizim, yaxshimisan? Yaxshi. Seni hiç kim xafa qilmayaptimi? Yo'q. Yur qizim, ben seni uyga olib ketaman. Mayli. Faqat avval buvimdan so'ray. So'rashing shart emas. Yur qizim, ketdi. Keturamiz shunda. Dilshoda? Dilshoda? Qayoqqa?
U men bilan ketadi. Bekorlarning 5 tasini aytibsan, tushundingmi? Hech qayoqqa ketmaydi. Xotin bo'z. Bor qizim, uyga kir. Men uni otasiman axir. Uni olib ketishga haqqim bor. Mana qizimdan keyin 2 marotaba uylanding, ha? Bola yo'q. O'zicha o'zi. Dubayma Dubay sang'ib yuribdi. Xudo biladi nima ish qilayotganini. Og'zingga qarab gap. Qizim, buzuq xotinning qo'lida katta bo'lishini istamayman. Meni qo'limda. Tushundingmi? Meni qo'limda tarbiya oladi. Bunga ota-ona mehri kerak. Nega tushunmaysiz? Mana men ota-onasi. Tushundingmi? Men ota-onasi. Xudo biladi. O'g'ayi qo'lida qanday katta bo'ladi. Dilshoda, yur qizim, ketamiz. Ketmayman, buvim bilan qolaman. Buva, buvijon. Eshitdingmi gapini? Axir senga yaxshi qara olmaydi. Yur, ketdi. Hech qayoqqa olib ketmaysan. Men tiriga kamman. Dilshodani hech qayoqqa olib keta olmaysan. Tushundingmi? Shunaqami? Ko'ramiz. Hali siz bilan boshqacha gaplashaman. Yur. Orta boshliq, xodimlarimizdan biri jinoyat qurolini topdi, lekin undan barmoq izlarini olish imkoni yo'q, chunki jinoyatchi qurolni hojatxonaga tashlab ketgan. Jasadda jinoyatchiga tegishli bo'lgan biror bir fragment topildimi? Siz o'zingiz eslab ko'ring, boyaga erkak kishiga tegishli bo'lgan poyavzal izi. O'sha hozircha yagona dalilimiz. Bu aynan shu jinoyatchiga tegishli ekanligi aniqmi? Ha, o'zingiz o'ylab ko'ring, uning atrofida Ro'ziyevaga tegishli bo'lgan qon dog'lar aniqlandi-yu. Izning o'lchami? Oyoq kiyim qaysi firmaga tegishli ekanligini bilib, biror narsa qilsak bo'ladi. Bundan tashqari bilasizmi, xonadan atrofidagi topilgan mana bu rezina qo'lqop ham bizga kerakli dalil bo'lishi mumkin. Shumi? Agar qo'lqop o'sha qotil kiygan bo'lsa, demak, uni barmoq izlaridan umid qilmasagan bo'ladi. Nega endi? Bu ham bizga kerakli dalillardan biri bo'lishi mumkin, chunki bu tibbiyot qo'lqopi. Odatda bunday qo'lqoplar, ya'ni rezina qo'lqoplar qo'lga kiyilganda qo'l, kaftlar terlaydi. Ya'ni uni yordamida biz bu qo'lqopni kiygan insonning DNKsini ola olamiz. Marhumaning nabirasi o'ziga kelmadimi? Balki u buvisini kim o'ldirganini ko'rib qolgandir. Hech bo'lmasa shu orqali uni tashqi belgilari haqida ma'lumot olamiz. Shifokor hamda psixologlarning aytishiga qaraganda qizning ahvoli yaxshi, lekin u hozircha ko'rsatma berishga tayyor emas. Bu ahvolda undan tayinli javob olib bo'lmaydi. Hozircha o'zimizda bor imkoniyatlardan foydalanib turamiz. İltimos amaki öldürmeyin. İltimos. Öldürmeyin amaki. Yok. Yok. İltimos. Yok. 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 Uch kun avval tungi soat 11:00 qayerda edingiz? Aniq eslolmayman. Lekin unaqa paytda asosan uyda bo'laman. Buni tasdiqlaydiganlar bormi? Uydagilardan so'rashingiz mumkin. Farida Ro'ziyeva bilan bir necha bora nizoga borgan ekansiz.
Bir iki madde tartışkanım zanne etmese, umulan değerli işim yok idi. Bundan 6 yıl oldun, siz rafiqangiz bilan ajrashgansiz. Sud qaroriga ko'ra qizingiz buvisi bilan qolgan. Lekin oxirgi 2-3 oy davomida siz dabdurustdan qizingizni qaytarib olish payiga tushgansiz. Buning uchun aniq bir sabab bo'lish kerakmi? Shunchaki o'z qizim u meni qo'limda katta bo'lishini istayman. Ochig'ini aytavering. Ro'ziyevani qizingizni qaytarib olish maqsadida o'ldirdingizmi? Yo'q, yo'q. Adashyapsiz. Zarar qildim uni o'ldirib. Jinoyat sodir bo'lgan kuni siz uyga mashinangizda bordingizmi? Ha? Ha, yo'q, yo'q. Men u yerga bormaganman. Aniqmi? U yerda sizga tegishli bo'lgan narsalar topilganichi? Narsalar? Tushunmadim. Masalan nima? Masalan, jinoyat qilganingizni ko'rganlar bor. Bo'lishi mumkin emas. Nima, hech kim bilmaydi deb o'ylaganmidingiz? Yo'q, men emas. Kimdir bilan adashtirgandir. Yo'q, bor. Chiq. Bor. Qaqa borsang bor. Jabbat, sovuqda qishda qaqa boraman. Mening ishim yo'q. Mening ishim yo'q, bor. Men boshqa ijarachi gaplashib ham bo'lganman. Olmani, matafini ham olib ket. Ol sumkalaringni. Ol sumkalaringni. Ol. Insofingiz bormi o'zi? 10 kungina sabr qilib turing. Insof? Insof sandan so'rash kerak. Qo'lingdan kelmasa ekan, oila boqish. Nima qilasan, oila uylan. Bir oy kutishim mumkin, 2 oy kutishim mumkin. 5 oydan beri kutaman. Endi 10 kunda bo'lib qoladimi pul? A? Olmasin shu pulni nima qilasiz? Go'ringizga olib ketasizmi yoki uyingizga qo'yib qo'yamizmi? Ol, go'rimga olib ketaman, nima deysan? Go'rimga olib ketaman. Sen nima ishing bor? Bor. Men ijarachi gaplashib bo'lganman. Chiq. Albatta, bular yosh oila, sovuqda qayerga boradi qo'lidagi 2 oylik yosh bolasi bilan deb ozgina o'ylasangiz bo'lardi. Buni erkak bo'lib sen o'ylashing kerak edi, ha? Oila boqish qo'lingdan kelmagandan keyin nima qilasan? Oila boqib, uylanib. Bechara xotinni ham yarim kecha soat 3 da sovuq ko'chaga chiqazibsiz. Bolani ustiga bu narsa o'rashga ham ulgurmayapti. Ajab qilma, xo'p qilma. 2 oydan beri na gazi, na svet pulini to'lamasalaring, a? Hammasini men to'lasam. A? Haydaymanda ana undan keyin. Bechara bolam shomollab qaynanamnikida yotibdi. Unga siz aybdorsiz. Agar bolamga nimadir bo'ladigan bo'lib qolsa, sizni tinch qo'ymayman, sog' qo'ymayman. Menga desa o'lib qolsin. Nima? Ha, o'lib qolsin menga desa. Hoy, nima deding? Qo'y, bar qilinmi? Aytib qo'yay. Agar biror narsa bo'lsa bolamga, tug'ilganingga pushaymon qildiraman. Bor, yo'qol. Hech kimingdan qo'rqmayman. Bor, yo'qol, ko'zimga ko'rinma. Yurguldim. Qaytib qorayni ko'rmayin. Yurguldim. O'sha Jahongir degan shaxsni tergovga jalb etish nega kechikyapti? Xodimlarimiz uni kecha kunduz qidiryapti, lekin hozircha uni hech qayerdan topolmadik. Yaqin qarindoshlari, hamkasblari biror joydan surishtirdingizmi? Rafiqasi hozircha qizlik uyida ekan. U eri bir haftadan beri yo'qligini aytdi. Undan tashqari na qo'ng'iroq qilgan, na biror xabar yuborgan. O'g'ri mushukka o'xshab, biror joyda pisib yotganiga qaraganda bir gap bor. Men u haqda ma'lumot yig'dim. Avval sudlangan. Xo'sh. Jinoyat kodeksining 164-moddasi, ya'ni bosqinchilik. 6 yil oldin ozodlikka chiqqan. Eski joyini sog'inibdi-da, ha? Undan tashqari bilasizmi, Ro'ziyeva ham oppoq emas ekan. Xo'sh. U avvallari yashirin abort qilish bilan shug'ullangan. Undan tashqari bir ikkita chaqaloqlarni sotib o'maygina daromad topgan. Bu ishlar shuncha yildan buyon nahotki oshkor bo'lmagan. Buni ham surishtirdim. Ishi bir necha bor sudga oshgan, lekin har safar suvdan quruq chiqavergan.
O'g'li Mavlon borasida ham bilasizmi, uni asrab olganmikin degan katta ehtimol bor. Chunki Mavlon Roziyevani erini vafotidan so'ng 2 yildan keyin tug'ilgan bola. Tushunarli. Unga aloqador har qanday fakt biz uchun muhim. Hozircha jinoyat joyidan olingan topilmalarni gumonlanuvchilarni tashqi va ichki fragmentlari bilan solishtiring. O'tgan chorshanba tungi soat 11larda qayerda edingiz? Viloyatga ketgandim. Ha, viloyatga ketgandim, ish qidirib. Aldashga urinmang. Bizda hamma ma'lumotlar bor. Gapim rost, ishoning. Viloyatga ketgandim. Siz turgan uy, ya'ni Ro'ziyevani xonadoni yaqinidagi dorixonadan aynan o'sha kuni bir juft tibbiy qo'lqop sotib olgansiz. Qo'lqop? Nima qilaman qo'lqopni? Mana ular. Bularni birinchi marta ko'rib turishadi. Ha, birinchi marta. Bu yerga kelishingizdan avval sizdan DNK namunalari olindimi? Ha, olindi. Ekspertiza xulosasiga ko'ra qo'lqopdagi DNK bilan sizniki bir xil. Yo'q. Bo'lishi mumkin emas. Poyabzalingiz o'lchami bilan jinoyat joyidagi izlar ham bir xil. Xo'sh, bunga nima deysiz? Bo'lishi mumkin. Bu tabiiy hol. Axir men u yerda yashaganman. Undan keyin qancha qor, yomg'irlar o'tdi. Lekin izlar yangi. Bu haliga nima desam mumkin? Shuningdek, bizda guvoh ko'rsatmasi ham bor. Guvoh? Yana qanaqa guvoh? Kim u guvoh? Dilshoda Hamidova. Axir u yo'q. U o'lmagan. Va hammasini bizga gapirib berdi. Tushunmadim. Nimani gapirib beradi? Buvisini o'ldirganingizni, u guvoh bo'lib qolganini, uni uy bo'ylab qonli bolta bilan quvganingizni, yiqilib tushgach bo'lganingizni. Tipirchilab qimirlamay qo'yganiga o'ldi deb o'ylabman. Shunday qilishga majbur bo'lgan. Ketganingizdan keyin g'ayritabiiy ravishda o'ziga kelgan. Ammo bu voqea uning ruhiyatiga salbiy ta'sir qildi. Xullas, buning uchun ham javob berasiz. Men qilgan ishimdan afsusdaman. Farida opa, xotinim va bolamni sovuqqa chiqarib qo'ygan kun bolam qattiq shamollab qoldi. Bir ikki kundan keyin shamollash o'pkasiga o'tib ketibdi. Bu yog'i qarzga botganman. Davolatishga hech qayerdan pul topa olmadim. Pul berishi mumkin bo'lganlardan qarzman. Berishmadi. Xullas, bolam shu sababli nobud bo'ldi. Bu esa Farida opadan qasd olish istagini uyg'otdi. Bir haftacha qulay fursatni poyladim. O'sha kuni uyga kirib bolta olib chiqdim.
kampirni o'ldirgach ortimdan Dilshoda bor ovoz bilan baqirganini eshitib qoldim. Uni tutib bolta bilan urmoqchi bo'ldim. Lekin negadir o'z bolam ko'z oldimga keldi. Ammo u jinoyatga yagona guvoh edi. Shuning uchun baribir uni o'ldirishim kerak deb o'yladim. Keyin bo'g'a boshladim. Tinchib qolgach, boltani hojatxonaga tashlab, o'zim ko'chaga yugurib chiqdim. Hozir hammasi to'g'risida qayta o'ylab juda pushaymonman. Ahmoqlik qilib qo'ydim. Ahmoqlik.